Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Sizlar bilan men yana Toshkent viloyati Bekobod tumanidan Sharifjonman. Do'stlar, bugungi sanamiz 24 noyabr. 24 noyabr 2025-yil. Do'stlar, hozir ko'chatlarimizni sotish jarayonida hozir bir narsaga guvoh bo'lib qoldim. Ko'rganim yo'q edi. Buni ajoyib uzumlarni qarang. Buni qarang. Lamborghini. Mana payvand qilingan joyi. Yonida buni qarang. Avatar. Bu ham mana payvand qilingan. Ko'berga. Bu avatarimiz. Qarang, shuncha tushib ham qoldi mana. Ajoyib. Mana kindiklargacha ham bor ekan. Bunisi Lamborghini. Bu yilgi payvand 1 yillik ko'berga bo'lgan payvand ko'chatlarimiz bu. Juda ham shunday holatda turibdi mana. Hozir bittasini Lamborghinining orasini ochib ko'ramiz, qani. Kattarog'ini olaylikchi. Urug'i bormi yo'qmi tekshirib ko'ramiz. Qani, bismillah. Mana kichkinagina Lamborghinida rudiment bor ekan mana. Bu o'zi mana kishmish 100%lik. Bu bittagina kichkinagina tishga ilinmaydi, yumshoq rudiment. Lamborghini. Shularda sizlar bilan bo'lishgim keldi do'stlar. Ajoyib. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar do'stlar.